40 joni bor o'zbek ayolin. Shunga ham hech ko'ngli to'lmaydi. Gar qo'qis buzsangiz xayolin, voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. Zo'r she'r bo'ldi. Davom etaylik, yigitlar, davom ettiring. Ulguradi hamma narsaga, xizmat qilar uyda barchaga, mardonadir ayol bo'lsa-da, voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. To'g'ri. Sahar turib sigir sog'adi. Uyda qo'y, novvos boqadi. Pardozsiz ham eriga yoqadi. Voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. Bolalariga mehri bo'lakcha, jo'natadi maktab, bog'chaga, so'zlarini sehri bo'lakcha. Voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. Har kuni yopar ikki tandir non. Arimaydi uydan mehmon. Uning joni o'lmaydigan jon. Voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. Nabiramni uylasam deydi. Evaramga to'y bersam deydi. Yana qaysi biriga o'y qursam deydi. Biladi-yu, bilmasam deydi. Voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. Xayolida qancha o'y, tashvish, qancha qiz uzatish, qancha uy solish, hammasini biladi ayol. Voy o'lay deydi-yu, o'lmaydi. Baxtimizga o'lmasin o'zbek ayoli. Obod turmushdadir uning xayoli. Ochilib, sochilib, quvonib yursin. Dunyo turguncha hamisha tursin. To'ppa.